1 tiyinga qimmat bo'lgan ko'ylaklarimiz aksiya gap shunday qildi-yu, narxi 35 mingdan 50 ming sotilingan, quloqqa tepib, razmerlari 46 dan 52 gacha standart bir xil bo'ladi standarti. Bularimiz 59 mingdan, yangi gullar bo'lgani uchun narxi qimmat, bir ham bir kun kelib shunaqa sinadi, choq bo'ladi. O'sha kungacha hozir soqqan qiladiganlar olib qo'yinglar. Gullari yangi bo'lgani uchun qimmat. Bularimiz bor 53 mingdan, varaqli, oldi fason tugmali. Bu hamma standart. Buni oldi ochilmaydi. Ikkala yoni qisiladi. Hamma belga qiziqqan ukam ham belga qiziq shu yangiliklar chiqarilyapti hozir. Ko'ryapsizlar. Полный varaq orqagacha tushgan. Fason qilaman deb fason bo'lib qolgan. Mana расцветка lari hozircha 4 xil. Bundan keyin chiqarib chiqmaymi, hamma aniq. Hozircha bular yangilik bo'lib turibdi. Bularni ham 59 ming qilib beramiz. Hamma yoq belga ishlov bo'ldi bu yil. Mana ko'ryapsizlar. Ikkala yonidan ham shu kuch boricha qisilaveradi. Narxini standart qilib berganmiz. Narxi ham shu bir xil standart, razmeri ham standart. Buni oldi ochilmaydi, buni oldi ochiladi. Oldi ochiladigan fason so'raganlar uchun. Доставка lar bor. Telegramga o'tasizlar. Attido boshqa narsalar ham bor.